sahobalar hayotida bir qancha voqealar bo'lgan. Ular Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni o'zlaridan ko'ra yaxshi ko'ra olganlar. Hazrati Sa'd radhiyallohu anhu Uhud jangida juda katta mahorat ko'rsatgan sahobalardan bo'ladilar. Jannat bashoratini olgan sahoba bo'ladilar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam tiriklik chog'larida dunyoda birgina insonga ota-onam senga fido bo'lsin deganlar ana shu zot Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallohu anhu bo'ladilar. Voqeani eshiting. Uhud musulmonlar uchun juda ham katta imtihonli, juda ham katta janglardan biri bo'lgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning yanoqlariga dubulg'aning halqasi kirib qoladi. U zot sallallohu alayhi va sallamning muborak tishlari sinadi o'sha jangda. Jarohat oladilar. Og'ir ahvol bo'ladi musulmonlarga, juda ham og'ir ahvolda bo'ladi. Ba'zi sahobalar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan mushriklarni chalg'itish uchun harakat qilgan bo'lsa, ba'zi sahobalar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni himoyasiga o'tganlar, ana shulardan biri Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallohu anhu bo'ladilar. U zot nima qiladilar? Yelkalariga Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni mingashtirib oladilar. Shunda yelkalariga olib tepalikka qarab chiqib ketish kerak bo'ladi. Yonlarida yelkalarida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ikki qo'llari kamon bilan avora. U kishi mohir bo'ladilar, kamondan o'q uzib Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga keladigan hamlani himoya qilib turgan bo'ladi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Hazrati Sa'd radhiyallohu anhu ga aytadilar: "Ey Sa'd, ota-onam senga fido bo'lsin" deganlar. Bu qanaqa zot bo'lganlar? Nihoyatda qattiq kurash ketadi va Hazrati Sa'd radhiyallohu anhu ning qo'llarida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni himoya qiladigan hech narsa qolmaydi. Va bir qilich, mushriklarning birining qilichi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning muborak boshlariga qarab kelayotganda Hazrati Sa'd radhiyallohu anhu qo'llari bilan shundoq qilichni ushlaganda qilich tortilganda bu kishini barmoqlari kesilib shal bo'lib qoladilar. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning muhabbatini oldida o'zining jismini, o'zining tanasini unutgan sahoba Sa'd ibn Abi Waqqas edilar. Alloh rozi bo'lsin bulardan. Ana sahobalar qanday bo'lganlar? Sahobalar o'zidan ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni yaxshi ko'ra olganlar, shuning uchun iymonning lazzatini topganlar, shuning uchun qiyomatda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan inshaalloh birga bo'ladilar, shuning uchun jannat bashoratini olganlar, shuning uchun Allohu taolo radhiyallohu anhum va radu anhu Alloh ulardan va ular Allohdan rozi bo'lgan degan maqomni topib ketganlar azizlar. Bizchi? Biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tarixini o'qib yig'lagan odam bormi ichimizda? Biror marta ko'zimizdan yosh chiqqanmi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni shunchalik mashaqqat tortganlarini, biz uchun qanchalik vafodor va sadoqat bo'lganlarini eslaganmizmi biz? Eslamagan bo'lsak, endi eslaylik tarixlarini, mana shu oyda o'qiylik.